Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh show. Bugungi videomiz sotiladigan bo'g'ozlarimiz bor. Ikkita bo'g'ozimiz Ola Paroda bilan Shved Parodalardan bor. Shularni narxini aytib o'tamiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni podpisa qilishlarini so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lib qo'ysangiz, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Bugun hafta kuniga chorshanba, sanamiz 24 noyabr 2021 yil, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rtachag'on mahallasi. O'zi yaqinda telefonlashib ko'rasizlar. Ko'rib turgan nomlarni oxirida o'zaga aytib o'tiladi. Birinchi bo'lib shu bo'g'ozdan boshlaymiz. Shved parodalardan o'zimizni mesni shvedlardan. 93 sin tug'adi. 3 sin tug'adi. Eti ham joyda, bo'yi ham joyda. Bo'yi ham shu 1.35 bilan 1.40 atrofida chiqadi. Yo'q, bo'yi balki 1.40dir, balki 1.35 shundan oshiroq chiqadi. Bo'yi bor. Kuragi ham 8 ta. Ko'rsatsak bo'ladimi? Bo'ladi. Yurish turishini tortingda. Yurish turishini ko'raylik. Yurish turishini ko'raylik. Mana birinchi bo'lib yurish turish joyida. Hamma xudo xolasa. Mana yurish turish joyida ekan. Yeb ichish ham joyida. Hamma yo'q, ha? Ustollari ham teshilgan. Ha, teshilgan. Ishlaydi, teshilgan. Ustollari ham teshirilgan, yeb ichish joyida deydilar. Xudo xolasa, mana tut hozir. Yuvoshligini o'zim ushlab ko'raman. Qani, bismillahirrohmanirrohim. 10 chap demaydi. Demaydi, mana. Ko'rinishi tutaylarini to'rlasi ham bir xilda, xohlasa to'rlasdan chiqadi. Yeni solishda endi boshlaydi. Boshlagan. Endi boshlagan, ha? Orqa tomonda chandiri mana ko'rinishi. Chandirli narsa. Orqasi ham keng ekan oldi. Mana orqa tomonda ko'rinishi sifati zo'r, xohlasa. Endi bor gapni aytib qo'yapmiz. Maqtaganmiz endi shu bor narsani aytib qo'yapmiz. Siz ham to'g'ri tushundinglar. Ammo yo'q joyda mol. Yeb ichishi joyida, to'rlar tutsaydan su chiqishi joyida, yeb ham yo'q, yuvoshligi ham yuvosh, ha? Yuvoshligi yuvosh. Tishini ko'rsak bo'ldi buni. Tishini ko'raylik-da. Mana kuragini 8 ta. Kuragi 8 ta. Bosmagan. Bosmagan hali. Hali bosmagan, kuragi 8 ta. Tug'suvda xolasi 3 sin tug'adi. Bu 8 oydan o'tgandiz-a? 8 oylik. 8 oylikdan 8 oydan o'tgan. 8 oydan o'tgan. Bog'osi nechta pul aka buni? Bog'osi 14 kami bor. 14 million. 14 million kam bor, kam ko'si bor, telefonlashaverasizlar, to'g'risi bozorda buho aytiladi, sizlar savdo qilib puli bor odam bemalol gaplashaverasizlar, kelishtirib beriladi, kam ko'si bor, pul sizlarniki, mol akamizniki, pul narx aytiladi, sizlar ham so'raysizlar, kelishilib qolsa kelishiladi. Shunaqa endi bozor shunaqa bo'ladi. Endi bozorga chiqmagan odam bo'lsalar, to'g'risi u qiyinu, bozorga chiqqan odam o'zi yaxshi biladi, shunaqa aytiladi, telefonlashaverasizlar xullas. 14 million kam bor, eti boshi joyda, yuvoshligi ham yuvosh, yeb ichishi ham yo'q joyda, eti orqa tomondan ko'rinishini ko'rsatsak, yo'g'on mol ekan. Xohlasa bu tuqqanda nechta litr sut bergan ekan? 10 ta sut bergan. Bergan ekan? 10 ta sut bergan. Bundan keyin ham shunaqa bersa kerak, orqa tomondan chandiri yaxshi ekan. Shu 10 litr bersa ham yaxshi mol, u o'ziga mol ham katta mol. Telefon qilaverasizlar. Dehqon mol. Dehqon tanishtir olgansizlar? Ha, tanish. Yeb ichishga. Qiziqqanlar qolish qo'ysizlar, bu molimiz mana. Navbatdagi molimiz mana bu ham bo'g'oz Ola Parodalardan. Bo'g'ozimiz ham yaqin bo'g'ozlar, 8 oydan o'tgan bu ham. 8 oydan o'tgan bo'g'oz. 93 sin tug'adi, kuragi 8 ta. 8 ta. 8 yil to'layapti. Ne to'layapti? 6 kuragida, 6 kuragidan o'tgan. Endi 8-ini chiqaryapti. 6 tomondan qayoqqa tortdingda aka? Quyosh borda mana. Bo'yi ham buniki ham shu 1.35 dan balandroq chiqadi. Orqa tomondan ko'rinishi mana yilni solishni boshlagan, sekin. Bu qoldi Qirg'izistondan kelgan mol. Qirg'izistondan kelgan Ola Parodalardan. Mana ko'rinishi bu ham katta mol. Bo'yini aytildi, yurish turishi joyida, tug'sa, xohlasa 3 sin tug'adi, tutaylarini ko'rsatsak. Mana tutaylari. Yuvoshligi ham yuvosh, ha? Yuvoshligi yuvosh. Yuvosh. Endi oddiy cho'chiyapti. Yuvoshligi yuvosh. Sekin shu. Qani? Yuvosh, yuvosh. Mana. Yuvosh, ha? Mana ko'rinishi. Tutaylari qora, o'z yelini oq ekan. Ko'rindi. Yeb ichishi ham joyida, hamma yo'q joyida. Aybi yo'q, xohlasa. Yo'q, yo'q. Aybi bo'lsa bizga mol. Old tomondan ko'rinishi mana bo'ldi. Ma'lumotlar aytildi, bahosi nechta bo'lar ekan buni? Bahosi 13 kam bor buni. 13 million. 13 million kam bor, telefonlashib bemalol savdolashaverasizlar, kam ko'sti bor. Mana mol shu 93 sin tug'adi, kuragi 8 sin chiqaryapti. Bo'yi ham shu 1.35 dan oshiroq chiqadigan hozirgi moldaqa bo'yi bor. Eti undaqa emas, bo'yi shunaqa. Ola Parodalardan sut yo'nalishi bo'yicha bular ham yaxshi sut beradi, bo'yining ichiga shunaqa. Undan oldin 10 ta berganmi? 10 ta sut bergan. 10 ta bergan, shunaqa.
köp birse kere bu ya. Orka zamandan görünüş. 13 milyon kem var. Telefon kılırasıyla kem köstü var. İkilem aldı. Nara göntür bu 13 kem var. İkilesine o yenge yeni hem keçti birilerdi. Ancak böyle 75 ne kayın bari? Destekler bari? Vadi böyle keçiler. Vadi böyle keçiler. Ancak böyle 25 destekler bari. Aytilgen nahtici de. Aytilgen nahtici de bari. Vadi böyle keçiler. Vadi böyle keçiler de. Telefon kılırasıyla telefon numarı da diyen ki. 93'lü. 780. 2039. 2039 yalakaç kurasıyla telegram var. Yaz orasıyla uzay yakında. Kilişler belirler de telefon kılığı ile bana. İkilem oğlumuzdan göstetti. İkilesin o genge. Doğası ancımızda kem köstü var. Kilişler belirler. İkilesin hem sinaşke. Yuvaşlı ki hem yok ocağıydı. Telefon kılığı yapışı orasıyla. Çünkü hoşçakalın yani videolarımız yoksa abone olup postlayın. Slayı doyun. Videolarımız bu arttıra da. Yenge de ucudup olalımız. Sağ olun. Salam da olalım. Bizi kolla kodlap duruyor. Abone olalım. Rahmet de olalımız. Tanışmışların ya da şuna kadar Allah'a ahtar bir gün tanışmışların olsa videonun patatesi kovarsıların ahtar bir gün tanışmışların yardımı polar. Sağ olun, salamat olun. Bize kolla kodlatır yorumlaştılar. Tamam şimdi rahmet olun.